Amerikalik bir yigit dengizdan g'aroyib baliq tutib oladi. Uni ichida bir ajoyib fleshka chiqadi. Unda o'ta maxfiy sirlar yashirinadi deb o'ylab, noutbukka soladi va Lekin bizni tabriklasalar ham bo'ladi. Mana bugun Instagramda 10 ta bo'ldik. Reklama xizmatlar bo'lsa, administratorimizga murojaat qila olasizlar. Sog' bo'linglar. Reklama xizmati 100 dollar. Aktiv bomba sizga arzon qilib Alloh beradi. saqlasin bizni balodan. Uzoq yuraylik har xil xatodan. Ey do'stu jo'ra, so'rasang so'ra. Bandasidan mas, faqat Xudodan. Hayot ko'chasida yeldek yelamiz. Qayoqdan boshladik, qayga ketamiz? Maqol shu maqol, bo'lmadik shaqol. Bir marta tug'ildik, bir bor o'lamiz. Baland qoyada tog'larni toshi, burgutlar uchar metin bardoshi. Diliga soldida nomard oldida, egilmasinda erkakni boshi. Mayli yaxshi, mayli yomon bo'lsin-da, yigit boshimiz omon bo'lsin-da. Diliga soldida nomard oldida, egilmasin-da erkakni boshi. Alloh saqlasin bizni balodan. Uzoq yuraylik har xil xatodan. Ey do'stu jo'ra.